Assalomu alaykum azizlar. Mana Shukut akam bilan turdik. Aka qalay? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Butun o'sha tomoshabin mana shu YouTube tarmog'ini kommentariyalarini yoki ko'cha kuyda bizdan so'rashyapti. Bu inson qachon o'rnidan turadi? Bu insonni siz turishingizni butun xalq kutyapti aka. O'rnidan turmoqchi. O'zingizni rolingiz haqida nima deysiz? Bunaqa burilish, keskin burilishni kutganmidingiz? Sizga qanaqa tuyulyapti bunaqa? Jarayon juda ham tez bo'lib ketdi voqealar. Chunki bir yurib o'sha avtohalokatdan keyin aravachaga mixlangan inson, lekin Samandar hayoti hech qaysi bir erkakni boshiga tushmasligini xohlardim. Chunki erkak kishiga juda ham og'ir, o'zini jigari bilan o'zini jufti halolini birga ko'rish. Nima deysiz, o'rinda turgandan keyin bularni bilardi, bildi. Nima qiladi bu qahramon endi? Nima deb o'ylaysiz? Endi bu qahramonni keyingi hayotini albatta kuzatib borgan kuzatuvchilarimiz, muxlislarimiz, tomoshabinlarimiz, albatta zaharli tomchilarni serialni kuzatishsa, albatta bilib olishadi. Tez kunda javob topasizlar. Yaxshi bir eshitdik, yaxshi xabar eshitdik. O'zingiz rejissyorlik asosida yangi serial boshlabsiz. Bu nom Mazlumlar. Qisqagina gapirib bering, sir bo'ladi qolgani, qisqagina bir. Mazlumlar serialini boshladik. Nasib qilsa ko'rasizlar, mazlumlar, ya'ni zulm ko'rganlar, qiynalganlar, azob chekkanlar. Endi aynan bu mavzuni yaratganimizdan sabab ayollarni qadrliligi, farzandi bebaholigi, oilani muqaddasligini albatta ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Tez kunda kutib qolinglar sevimli kanalda Mazlumlar filmi seriali. Aka, ijodingizga omad tilaymiz. Iloyim omadli kelsin, barakali kelsin bu serialingiz. Sizni ko'p tomoshabin menga yozishadida, nimaga bu inson kino, hamma kinoda qiynalaveradi deydi. Hammacha qiynaladi desam aytaman, akamiz shunaqa qiynalishni yaxshi ko'radigan aktyor. Ko'pchilik adashtirib qo'yadi, hayotida bo'lganmi bu voqea bu odamni deb. Endi obraz boshqa, kinodagi rol boshqa. Albatta. Lekin shu muxlislarni, tomoshabinlarni yana bir aytib o'tmoqchiman. Keksa bo'ydo degan bir oilaviy komediya, mana o'zlari rejissyorlik qilganlar, juda ham ajoyib g'oya, juda ham bir ajoyib ssenariy asosida olingan. Ushbu filmda Keksa bo'ydoni boshidan kechirgan sarguzashtlari, albatta uni qiziqarli voqealari shunaqa bir duch kelgan. Lekin Babnikka aylandingizda shunda. Babnikka aylandim, juda ham bir kulgilarga, juda ham bir tanqidlarga duch keldim, lekin komediya janrida mana ijod qildik, ko'rsatmasin. Qay darajada uddaladik? Buni albatta YouTube'da ko'rdik, izohlarda yomon izohlar yo'q. Ko'rsatmasin. Boringlarga shukr. Nima deydi, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'linglar, rahmat. Rahmat aka sizga ham. Salomat bo'linglar. Rahmat. Ijodga omad.